Do'stlar, assalomu alaykum. Gilos kullagan, olma gullagan. Hozir bizlar atvotka qilishni boshladik. Ya'ni mana buni ko'rsatmoqchiman. Mana mana bunaqa 1 2 3 4 5 6 7 xonali ikkita ramkadan atvotka qilamiz bunga. Hozir bularni mana tayyorlab qo'ydik. Mana bular mana hammasi o'sha nukleuslar 1 2 3 4 5 6 7. Qolganlari bu yoqda. Demak, bu yashiklar Namangandan, Azamjon akandan keldi, Olimxondan keldi. Mana qolgan yashiklar bu turibdi. Endi maqsad shuki matkalarni, bu yilgi matkalarni plodni qilish. Ikkita ramkadan qo'yamiz. Hozir Murod ko'rsatib beradi, qanaqa ajratishi va bizni uje ekkan matkalarimiz tayyor bo'ldi. Shularni keyin bittadan quyib chiqamiz. Hammasi keyin mana shu xonachasida, har bir xonachasida palyotga borib, uchrashib, svidaniya qilib, plodni bo'lib keladi. Shu, bizda hech qanaqangi sir yo'q. Bizlar o'zimiz bilgan narsani hammasini sizlar bilan bo'lishamiz. Demak, mana nukleuslar ko'rsatamiz hozir. Mana mamlaqa chiqadi. Bula. Keyinchalik yashik qilishim mumkin. Ha? Mana uyini bu yerdan qarating. Demak, bu sariq mana bu xonaniki, ko'k bu xonaniki, o'rtadagi xona orqa tarafdan uchadi. Yana mana bu xona orqadan uchadi, mana bu xona orqadan uchadi. Chekkadagi xona bu yoq tarafdan uchadi, bu xona bu yoqdan uchadi. Bu maqsad shuki, matkalar o'zini uyiga yetib kelish kerak. Begonaga kirib ketsa, uni bo'g'ib o'ldirib qo'yadi. Shuning uchun qildirilgan. To'g'ri, mana mana shunaqa yashiklar. Mana yashiklarimiz, demak, Azam xona ekan, yashab jo'natgan yashiklar mana tayyor. Detoklar o'zimiz aytib berganimizdek, ustini Azam jo'natgan tunukasini pastroq qilib tushirganlar, mana yaqinroqki. Turnog'imiz bemalol ana qilib turadi. Bu maqsad yomg'ir bunga tushib ketmasligi uchun yaxshi qilingan. Kechinam ko'rsatib o'ramiz. Lek mana bu karmushka ham qo'shib bergan ekanlar. Mana bu ham chiqadigan qilingan. Xolasak mana bunga solamiz. Mana. Xolasak bunga solamiz. Buni oldin ko'p ko'rsatganmiz. Mana orqa tarafdan anaqasi bor, uchadigani. Atotkani chekkaga olib qo'yib birlashtirishga mo'ljallangan. Mana yashiklar. Azamjon aka, siz yashiklaringizdan bizlar xursandmiz. Mana olim xona nukleuslari keldi. Ular ham qoniqarli. Shu do'stlar, yangi chiqqan rasvo yosh arilarni qoqamiz. Bu o'sha joyni o'zida qolganligi uchun, biz uzoqqa olib ketmaganimiz uchun yana bitta ramkani qo'yaveramiz, chunki ani lyotni arilari hammasi joyiga qaytib boradi. Ha? Bitta navixiga chiqishni boshlagan rasvoddan qo'yamiz. Bu tayyor bo'ldi. Endi bitta oddiy sushi olib, yaxshilab sirop qo'yib, yonidan qo'yamiz. Ikkita ramka bo'ladi. Hamda bu yetimlik his qilgandan keyin 3-4 soatdan keyin bunga 4-5 soatdan keyin ham matchlik qo'ysak bo'ladi. Xudo xolisa matkalarimiz 13-chi ertaga kechpayt 14 ga yaqin chiqishi kerak. Bularni qaytib joyiga olib borib qo'yamiz.